Assalomualaykum barchalarga. Yaxshi tomon bilaman. Mana o'rdaklarda, tovuqlarda donlarni beryapmiz. Xohlasa. Qo'ylarga ham berdik. Rossiyadagi akalar, opalar va uy sharoitida o'rganinglar boshqa. O'shaning uchun talabda qircha video qilib qo'yapman. Mana kulki o'rdagimiz. İki mahal ovqat yersa 2 mahal chiqadi. Bosayotgan o'rdagimiz ham bor. Hozir buni donini berib qo'yamiz. Kuchukchamiz ham ovqat ber deb turibdi. Donlar xolos ochish az qoldi buni. Inshaalloh ochib chiqsam bir video qilib tashlaymiz. Bu yerda ranilarimiz yotadi. Makanimiz ham kasal bo'lib qolgan ekan. Issiqroq deb mashaqqat olib kirdim. Mana ham suv tugab, suv berish kerak. Mana kuk o'rog'imiz bor. Kecha janglarda o'tkazib keldi. Xohlasa bu yer yashaydigan uyimiz emas bu. Chekimiz. O'rdak baqqandan keyin bilasizlar, hamma loy balchiq borar ekan. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar. Mana yashamaymiz, chek tomonimiz. Endi xudo xolasa mana shu olacha ham tuxumga yotib olsa, o'rada uni oq o'rdagimiz ham akamiz sog'a qilib berdi. Ham xudo xolasa tuxumga kirib qolsanglar, inshaalloh. O'rdak bizneschilik deyapti. To'g'ri gap, o'tgan yili baqib ko'paytira olmadim. Taqib ko'rdim. Ochgan bolalarni
suvga tushib qo'ydi. Bu bo'ldi, o'lib qolib. 4 tamiki o'rday katta qiluvdi. Mana shu erkakni ati olib qo'yganman, qora boshligiga. O jersilarni bil. O'tgan yili jo'jaligidan olib keluvdim, mana kunlarda. Mana makkini jersida. Ular ham bo'sh yo'nalish ham nima yo'nalishga ekan, yaxshi ekan. Tuxum yo'nalishiga, tuxumni har kuni tug'ar ekan. Mana makkilarimiz endi tulamaki ham bo'ldi, o'rdaklarimiz. Itimiz ovqatlari. Shunday qilib babachamlarni qo'y yem tugabdi. Endi o'tirib tashlasak. Bitta qo'chqarcha mana onasi qo'chqar, onasi sog'liq. Xolos mana. Barchalarga rahmat. Tava kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz sizlardan. Saqla dil xushga olib videoga joylab qo'yibman. Mana uyimizga tulkilar kiruvdi. Hamma yo'q, devor bo'lsa ham devorning ustidan kiruvdi, ana kuchuydi. Kichkinaligidan baqib katta qilyapmiz. Ammo lekin o'rdaklar, tovuqlar bilan billar. Mana kech payt qaqaq yo'q qichqirsa ham suraverar ekan, zo'r o'tkazar ekan. Ashlarga don berib, suv berib, mazza qilib, miyani dam oldirib tomosha qilib o'tiraman. Barchalarga rahmat, salomat bo'linglar.